Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Qadrli parvoz aka ukalar, musobadan kuzatib turgan aka ukalarimiz. Mana Talabdagi Rebnova, mana yana Qo'rg'ontepa parranda bozoriga keldik. Yaxshi bomba обзор qilishga harakat qilamiz. Sizlar bo'lsa layk bosib qo'yishni unutmanglar. Aka ukalar, mana xo'rozimiz 600 ming kam bor deyapti ekan. Tulek xo'roz ekan, tulek. Bozorni suv berdi, bozor. Bozor hali bergan endi. Bergan endi keldi. Uyda yo'qmi, tog'a, uyda? Uyda bor, sotilmaydi. Sotilmaydi. Mabodo reklamaga nomer berib qo'ysangiz demoqchi. Mana aka ukalar. 400 ming so'm deyapmiz aka. 400 ming so'm. Nechi pul deyapsiz xo'rozni, tog'a, xo'rozni? Xo'roz 800 ekan, makon 400 ming ekan. Uyda yana bormi, tog'a, uyda? Mana aka ukalarimiz qalay, qorasi 400, qarig'i 200 ming kam bor deyapti. Bozor bo'ladimi? Tog'a, nechi pul deyapsiz shuni, tog'a? 500 ming kam. 500 ming kam bor. Bunisi-chi, tog'a, bunisi? Bu ham aynan. Bu ham aynan. Bu ham anaqa deng. Tulay makonlarmi, tog'a, tulay? Mo tulay, mola cho'zi. Aytmayman. Xo'rozni nechi pul deyapsiz mashinasi? Mana. 200 ming kam. 200 ming makonichi? Yo'q, xolos cho'cha qoldi. Cho'ja xo'roz. Makonga o'xshaydi ekan. O'tdi. Ikkovsi ham xo'roz ekanmish. Hozir qichqiryapti ekan aka mana. Bizlar chiqmagan cho'chalar. Uyda yana yo'qmi, tog'a? Uyda yo'q. Bo'lsa nomer aytib qo'ymaysizmi, nomer? Nomer bering. Nomer deyman, nomer. Oling. Ayting. 93lik. 93lik. 272 272 29 94. 29 99. 4 29 94. 29 94 aka. Mana aka, ikkala qiziqqanlar. 1 million kam bor aka. Tulay ekan, tulay xo'roz. Nechi pul berishdi, tog'a, nechi pul? 450 berishdi. 450 berishibdi mana. Uyda yo'qmi, tog'a, uyda? Uyda ko'p bo'lsa, nomer aytib qo'ysangiz telefon qilishadi. YouTube'ga chiqaramizda. Yo'q, bor. Nomer ayting bo'lsa. 91lik. 91lik 477 477 09 09 71. 71. Aloqa chiqa olasiz. Tovug'i ko'p ekan uyda ham. Kattalarga chiqyapti. Yo'q, o'zi tushmaysiz, bo'ldi. Uyda ham bor ekan, mol xo'roz ham katta xo'roz ekan. Bugun Mana bayram, bugun to'y. 800 ming deyapti ekan, 350 ga bermabdi mana. Cho'ja ekan. Endi aka. Yana 1 million kam bor deyapti ekan mana. Maka. Qop qora makan. Oyoqlari ham qora ekan maka. Yo'q, aka. Uyda yo'qmi aka, uyda yana yo'qmi aka makonlar, tog'lar. Bo'lsa nomer aytib qo'ying aka. Aytmaysizmi? Hayrat qayerga ketdi? 700 ming deyapti ekan mana shu. Aka ukalar, mana 500 mingdan ekan makonlar. Nomer bermaysizmi aka, nomer? Sakallarga 500 mingdan ekan. Nechi pul deyapsiz, tog'a, o'zi? Nechi pul deyapsiz, tog'a? 100 ming so'm kam bor. 100 ming so'm kam. Nechi pul berdim aka? 180 ming so'm. 180 beryapti ekan. 100 dan ko'p emasmi, tog'a, 100 dan? Bitta beshta bor bo'lsa nomer aytmaysiz, tog'a, nomer. Aytmaydi ekan. Qilyapsiz, tog'a. Xo'roz 500 ming ekan. Makoni chi, tog'a? Makoni. Makoni 400 ming ekan. Uyda ko'p emasmi, tog'a, uyda? Yo'q, Ko'p bo'lsa nomer qo'yib qo'yardik-da. Aka, nechi pul deyapsiz? Nechi pul deyapsiz, nechi pul? 300. 300 ming kami bor ekan. Ketishga beraman. 500 ming kam bor ekan shu. YouTube. Makonchi, makon. YouTube 300 ming. Makon 300 ming ekan. Nomer qo'yamiz, nomer? Yo'q. Qo'yamiz. Mana akalar, 500 mingdan ekan. Cho'jalar ekan. Hozir 300 ming deyapti, mana 300 ming ekan. Xo'razi 350 ming so'm. 350 ming so'm, makonichi. Kam. Makon. Makon 200 ming so'm, uni kam. 200 ming so'm kam. Assalomu alaykum, tog'a. Nechi puldan deyapsiz, tog'a, xo'razni? 500 ming kam. 500. Makonlarchi? 10 aytayman so'ra. Buyoqqa yaqinlashtirishmaydi. Bekorchilikda ishimiz yotib. Ko'chada qolib ketib. Ayog'i sovuq urib ketgan ekan. Makonni bosarami? Nechi bo'ladi? Nechi pul deyapsiz? 500 ming. 500 ming deyapti ekan. Nechi pul ekan aka bu? 500. Ha, barmoqlari yo'q ekan. 70 ga oldim. Sotasizlar. Nechi pul? 150 kam. Yaxshi narsa ekan. Yaxshi ayta turibdi. Ichcha tursin o'rida aylanib yurasiz. 400 mingdan kam bor makonlar. Yo'l kaltagini ko'rsataman. Qiziqqanlarga. Nechi pul ekan, tog'a? Ha? Nechi pul ekan? 600 ming deyapti. 600 ming. Oling, olavering. Yo'lli, kaltayli. Qaysi oyda chiqqan? Oy qaysi oy? Iyun. Boshi. Uyda bormi yana yo'qmi? Bor. Nomer ayting, nomer ayting. 90lik, 90lik 772, 772 84 80. 84 80. Bo'ldi. Yaxshi yomonlari bor, yapon zotlardan bor. Yapon atakalardan bor ekan, mana aloqaga chiqib yuborasizlar. Nima ekan bu? Mana 300 mingga olibdi. 300 mingga olishibdi. Oldik. Nima qilgan? Nechi pul ekan bu cho'ja? 300 kam bor ekan. 300 ming kam bor ekan. Soqoli bor xo'roz ekan. Nechi pul ekan? Aka, nechi pul deyapsiz? 500 deyapman aka. 500 ming deyapti ekan bu. 300 ming ekan mana. Kam bor, 300 ming kam. Aka ukalar bo'lsa, videoni mana shu yerda yakunlaymiz. Videoga like bosib qo'yamiz. Videoga like bosib qo'yishni unutmanglar. Kommentariya, obuna bo'lib qo'yinglar. Videomizni mana shu yerda yakunladik bo'lsa, ko'rishganda ko'rishguncha sog' salomat bo'lishni unutmanglar.